Dengizda suzamiz, delfin ustiga chiqasan. Bolam, qayoqqa? Asal oyiga, oyi, bu yoqda bo'lmayapti-yu. Oy, Tinchlikmi, oyi? Asal oyiga borganingda oying qanday desalar, kasal oyim degin. Bo'pti, bormaymiz. Voy, bolam, yur, choy ichamiz. Keliningizchi? Damini olsin. Poponi, qarasanga sovg'a olib keldim. Bavi parashoga. Endi qiynalmaysan. Bu kiyimlarni top-toza yuvadi. Bironta ham dog' qoldirmaydi. Oq kiyimlarni oppoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosidan tayyorlangan. Yur, kiyimlarni keyin yuvasan, xonaga boraylik. O'g'lim, yomon tush ko'rdim. Kel, senga aytib beray, bolam. Man tushda eshitib kelay. Borasizmi? Nima qilay boshqa? Poponi, ayam uxladi. Tushi ham rosa uzun ekan. Ey, Poponim, ey. Bobur aka, ana kun ko'zi. Pishak kirgandir-da. To'xtangda, man bir ko'rayda. Yurmay mani o'ylab. Manaqaki, manaqaki so'loqman. Mana nima? Mana o'g'liz, xohlasangiz tushingizni ayting, xohlasangiz choy iching, xohlasangiz boshingizga yaxshi qila oling. Amin, man ketdim. Poponim to'xta. Ketsa ketar. O'g'il bermoq, jon bermoqda, bolam.